shunga monand tarzda o'tadi. Ha, Timur To'xtasinov ana to'pni qo'liga oldi va jamoalarni Olimpik jamoasi. Shunda mana Timur Kapadzening yondashuvi tanlovi deyishimiz mumkin. Olimpik to'qnashuv ham degan bo'lardi bugun. Albatta. Va shuningdek Olimpik oldida yana mana shu o'zining noxush an'anasiga yakun yasashga harakat qiladi. Demak, uchrashuvga start berildi. Sog'dorning hujumini kuzatib olamiz. Markazda jizzaxliklar to'pni egallab olishgandi, qoida buzilgani yo'q deb hisoblamoqda hakam. Olimpik esa qarshi hujumga o'tib ketishi mumkin. Buning uchun tezlik olmoqda Akramov. Shahzodning uzatmasidan so'ng darvozabon to'pni egallab oldi. Yomon emas. Milan Mitrovich takroran. Urush mumkin. Shundan berdi menimcha. Qoida buzarlik alomatlari yo'q. Davom etaman. Himoyachilar markazda 93-chi raqamda Marko Kalakovich hamda 10 to'p bilan yaxshi uzatma hamda vaziyatga kelish mumkin. Birga bir imkoniyat nega zarba yo'llamadi? Mana zarba va gol! Offside. Offside. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Yo'lda hech qanday chizgiga ham hojat yo'q menimcha. Offside bor edi. Mumkin jarima maydonchasiga yorib berildi, yiqildi deya baholamoqda. Demak, uchrashuv bosh hakami. Hech bo'lganda. Yana yirik bilan ko'rib olishimiz mumkin. Bu 10-chi raqamdagi Qahramonovning yiqitilishi edi, 5-chi raqamdagi. Javohir O'tamurodov zarba berib yubordi. Menimcha bahs munozaraga. Qahramonov gol! 0-1 hisobni ochmoqda Javohir o'zi ishladi. Hali murabbiylikda mana shu futbolchilik paytida qozongan o'sha obro'sidan ko'proq kim bilsin. Hozir juda qiziq reaksiya berdi. Ha, endi futbolchilik. Tak So'g'diyona. Oh, yana bir qo'pollik, yana jarima zarbasi, bu safar kartochkasi ham bor. Mana shu fikrni yakuniga yetkazishga qo'yishmas ekan bu. Lekin jarima zarbasi ham juda qulay nuqtada. Ha, Stanislav Andreyev to'pni olmoqda, chap oyog'ida. Bilasiz, qanday zarbaga ega ekanligini Andreyevni asosan texnik zarbani ijro etadi, aylantirgan holatda Ibrohimovga sariq kartochka ko'rsatdi. Esa takroriy lavha bor. Mana olib qo'ydi, ha? Ibrohimovda. Oh, bu yog'i Suyunch filmi bo'lib ketdi. Xo'jona hujumga o'tmoqda chap qanotdan. Boshini ko'tardi futbolchi va ajoyib to'pni ham ko'tarib, mana bu zarba esa noaniq. Kreativ uchun 10 berishni qo'ydi. Endi raqiblar o'rtasidagi tafovut yaxshigina, yaxshi imkoniyat, zarba yo'llandi, gol! Hammasi joyida. Olimpik muvozanatni tiklamoqda. 17-chi raqam Jaloliddinov to'pni qabul qilib oldi, ofsayd. Yo'q bu safar. Ha, tashlandi himoyachi. Bu 93-chi raqamdagi Marko Kalakovich edi. Uning xatosi va Jaloliddinovda assist bor. Ha, Kalakovich xatoga yo'l qo'ydi. Mitrovich esa qaytara olmadi. Ha, mamasi deb qilsa zarba yo'llashda adashgani yo'q. Qiziqarli ketishi kutilgan qarama-qarshilikda boshlagandik sharhimiz avvalini. Jamoalar hozircha uyaltirib qo'yishmayapti. Do'stlar, juda bir gollarga boy o'tayotgani yo'q, Abdurashid. Hozir biz maksimumni uddalab bo'ldik. Chunki ko'radi hakam, to'rt burchak chizildi. Abdurashid, Temur To'xtasinov VAR oldi kelmoqda. VAR to'g'riroq aytadigan bo'lsak va u yerdagi insonlarni ham eslab olishimiz uchun yaxshi bir sabab paydo bo'lmoqda. Bugun VAR'da Rahimbek Karimov bosh mutaxassis hisoblanadi. Biz ko'ramiz, To'xtasinov keldim. Ko'radi bizga ham. Takrorlar. Sinmang. Ko'rib chiqildi. O'sha siz aytgan maksimum gollar. Bo'ldi. 26-chi daqiqaga kelib qo'yganmiz. Mana. Aha. Mana, mana. Hop. Ortdan kontakt, kontakt bor. 30-chi raqamdagi Jaloliddinov yiqilayotgan. 15-chi raqamdagi ishiga. Menimcha hakam hammasini ko'rdim va unda yetarli sabablar bor edi. Bo'lmasa belgilamasdi. Ha, menimcha ham ulgurmagandi. Isich. Kuzatamiz endi. Menimcha Jasurbek Jaloliddinovning o'zi zarba yo'llasa kerak 11 metrlik nuqtadan. Ruxsat bor. Jaloliddinov tezlik oldi. Jasur! Oh, kirib ketdim ichkariga.
Xo'sh, qaror qanday? Ha, Uzbekich Linesman bilan suhbat olib borayotgan nima bizda bor? Ha, ichkariga. To'g'ri, qachon? Anchagina kirib. Zo'r. Reaksiyani amalga oshirgan ekan biroz, hatto oyoqlari bilan. Oldindadek ko'rinadi, lekin hammasi. Davom etadi Sog'di yonaning hujumi. Doriyevga pas, Doriyev o'ng oyog'iga to'g'rilayotgan. Biroq Eldorbek lekin ha, o'zimnikini. Bo'lishi mumkin bu Andreyev uchun. Balki noqulayroq nuqta, balki Andreyev ruxsat berildi. Boshini ko'tardi. Qahramonov! Voh, zarba gol! 2-2 counter comeback. Zeman Zaymovic gol muallifi. Juda ham xotirjamlik bilan yo'naltirilgan zarba Abdunabiyevni qiyin ahvolga solib qo'ydi va darvozabon Hamidullo Abdunabiyevdan qaytgan to'pga birinchi bo'lib Zaymovic yetib keldi. 2-2 birinchi taym uchun ideal hisob. Bu jamoalar o'rtasidagi so'nggi qarama-qarshilikni aytib o'tgandimmi? Eslab o'tgandik. 2-2 hisobi qayd etilgan deya. Mana bu uchrashuv ham gollarga boy o'tmoqda va bir taym uchun juda ham yuqori ko'rsatkich mana. To'p qanday o'tganiga e'tibor qarating. Bir futbolchi haligi o'sha yerda yustuban bo'lib. Ha, endi mana shu to'p o'yinga kiritilganidan so'ng hisob boshlanadi. Ya'ni daqiqa hisoblash 2 daqiqa inobatga olinadi. O'yindan tashqari holat ehtimoli ko'rib chiqilyapti. Qo'l ofsaydga kirmadi. Demak, Sog'di yonaning jamoasi. Tarkib mana bu to'qnashuv. Qahramonov ham o'zi unga nisbatan qo'polliklar yetarlicha ishlatilyapti, ortiqcha hattoki hozir o'zi ham qo'pol o'ynadim, raqibga jarohat yetkazib qo'yishi mumkin edi va ogohlantiriladi jamoa sardori. Mana sariq kartochkasini oldi. Milan Mitrovich darvozada. Himoyachilar, demak, markazdagi futbolchi Marko Kolakovich hamda 93 raqamda Kolakovich, 15 raqamda Tarik Ishich. Tarik Ishich. Qanotlarda 6-chi raqamda Alisher Salimov 28. Mana. Ma, ha, bu 4-chi raqamdagi Abdumajidov edi. Bu tomonda esa 93-chi raqamdagi Kolakovich. Kolakovich o'tkazib yuborgan o'z jamoasining birinchi to'pni saqlab turibdi Olimpik futbolchisi Mamasidiqov yiqitildi. Sariq kartochka. Sog'diyona vakilligi. Ha, Alisher Salimov qo'pollik ishlatdi tongli tarzda. Masofa olisroq. Haliga jarim maydonchasi ichiga uzatma amalga oshirib, ikkinchi qavatda zarba yo'llash uchun Noqulov va Kenjayevlar o'z imkoniyatini kutib o'tirishdi. Jaloliddinov olisdan zarba, darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Keyingi zarba esa menimcha darvozabonning yuziga. Ha, Mamasidiq o'zi ham uzr so'rayapti hammaning yoniga kelib, hozir chunki bilamiz qanday zarbalar bor ekanini. Mana yaqinroqdan ko'rish imkoniga egasiz Mitrovich qo'lidan to'pni chiqarib yuborganda Mamasidiqov esa o'zini to'xtata olmadi. Ammo Milan Mitrovichning holati u qadar yomon emas. Javohor yaqin yuqori burchakni mo'ljalga oldi, lekin darvozabon ham tayyor ekan Hamidullo. Oldi, yaxshigina variantlar bor. Qahramonovda ichkariga pas, lekin mana bu zarba kuchsiz chiqdi. Kuchsizlarim Kolakovich balki chindan og'riq sezayotgandir, balki bilmadim. Buni taxmin qilish qiyin. Lekin mana bu takroriy lavhalarda Said Afzalxon yerasida turgan jamoa uchun. Endi mana shu oldindagi 4 o'yin bor-ku, Orif aka. Neftchi, Navbahor, Metallurg va Paxtakorga qarshi ekan. Mana stadionda projektorlar hozir yonadi, yonmoqda qaytib umid qilamiz, ammo ayni holatda futbol uchrashuvini o'tmaysiz ta'qib etib Olimpikni ortga chekinishga majbur qila oldi. Va hatto ham ko'ryapmiz Olimpik futbolchilarida Javohir Qahramonov to'p bilan o'ng oyoqda zarba yo'lladi, lekin darvozabon o'z o'rnida.
Man of the match bo'lardi aniq. Endi hozir ham eng yaxshilar. Javohir to'g'irladi o'ng oyog'iga. O'ngroqda variant bor edi Alisher Salimovga. Ichkariga yerladi. Bas gol! Ajoyib! Soxdiyona! 2-3 oldinga chiqib oldi. Qo'shib berilgan 15 daqiqa yodingizda. Mana bu epizoddan boshlandi barchasi. Qahramonov katta hajmdagi ishni bajarib berdi. O'ngroqqa ochilgan Salimovga nafaqat uzatmani amalga oshirib berdi. Balkim Salimovni o'sha ochilishi uchun ham zamin yaratib berdi. Ikki nafar futbolchini o'zi bilan olib ketdi. Ya'ni Salimovni qo'riqlayotgan himoyachi ham Qahramonov tomon qadamlarini tashlab bo'lgandi. Alisher Salimov esa maromiga yetkazib uzatmani amalga oshirib berdi. Samandorjon Mavlonqulov esa o'z nomiga mumkin yo'q, ortga berdi. Tavakkal qilgani yo'q ichkariga. Pas darvozabon mushti bilan urib uzoqlashtirdi. Olis masofadan yo'llangan zarba esa ona golni. Mana qanday rivojlandi hujum, yuqorilatib darvozabon mushti bilan urib uzoqlashtirdi. Keyinchalik esa suskashlikka yo'l qo'yishdi. Mana bu zarbadan so'ng va yo'nalishni o'zgartirayotgan futbolchi 81 raqamda maydonga tushgan Asadbek Jo'raboyev. 3-3 do'stlar, 3-3 va bu hali hammasi emas. Endi Sog'diyona oldida ham o'sha vazifa turibdi. Yana bir bor hisobda oldinga chiqib olishga harakat qilib ko'radi. Endi bu yoqiga bitta gol ko'p narsani hal qilib qo'yishi mumkin. Ikki jamoa ham g'alaba uchun harakat qilyapti. Buni sharhimiz avvalda ham alohida ta'kidlagan. Siz ko'rib turgan tribuna bu Jizzaxdan kelgan. Bo'ldi, do'stlar, bo'ldi. Tugadi o'yin. Temurbek To'xtasinov xushtakni chaldi va biz aytganimizdek nafaqat turning, balki mavsumning eng zo'r o'yini yoki o'yinlardan birini yakunladik. Ha, a'lo darajadagi o'yin. Har ikki jamoaga mana shunday fantastik muhit yaratib bera olishganligi uchun minnatdorchilik bildiramiz. Juda ham qiziqarli qarama-qarshiliklar davom etadi O'zbekiston Superligasida va aynan mana shu lahzada xayrlashamiz. Ha, 3-3 do'stlar, Olimpik jamoasi hamda Sog'diyona jamoasi chindan ajoyib o'yin uchun minnatdorchilik bildiramiz. Umuman shu o'yinga aloqasi bo'lgan barchaga Sport telekanali, rejissyorlar, Saidmurod Soatov, sharhlovchilar Abdurashid Odilov hamda Orif Tolipov siz bilan birga bo'ldim. Keyingi o'yinlarni ham siz bilan birga kuzatib boring. O'zbek futboli Superliga avjiga chiqmoqda. Ha, keyingi reportajlarda ko'rishguncha, xayr.